Bo'ldi kameramiz, do'stlar. Mana shu shunaqa bo'lar ekan. Shunaqa. Maydadan yondiradi, maydadan ko'taradi yoki o'tkazadi old tarafiga, undan orqaga qaytaradi yoki ovozini pasaytiradi, uni o'chiradi. Shunaqa. Shunaqa va bunga qo'shimcha qilib bizga shunaqa o'yinchoq berdi. Qaranglar. Mana oyog'i ham uzun, qo'li ham uzun. Pink Pantera. Shunaqa qilib hamma yoqda бардак qilib распаковка ochdik. Qarang. Hamma yoq бардак bo'lib yotibdi. Endi buni yig'ishtiramiz. Bir, ikki, keyin boshqa narsalar обзор qilamiz. Bir, ikki, uch. Shunaqangi bloknotik. Mana shunaqa nima edi? Soat. Shunaqa gul, Shunaqa narsalarimiz. Flomaster, telefon va boshqa narsalar. Hammaga xayr, do'stlar. Keyingi video yana olamiz. Ko'ringlar. Hammaga xayr.